see the sunrise. Зор ТВ дастурларини ўзимизда ток-шоуси давом этиради. Билясизми, 10 дан ортиқ касбларни ўз ичига олган ва энг кўп пул тўланадиган касблар орасида айнан IT технологиялари билан шуғулланадиган инсонларни ойлик даражалари белгилаб қўйилган экан. Демакки, бугунги мавзуимиздан келиб чиқиб айтадиган бўлсак, компьютер ўйинларини яратишда IT йўналишини вакилларини hissasi juda katta va eng daromadli kasblardan biri sanalar ekan. Bilasizmi, hurmatli hamkasblar, bu ma'lumot menga yangilik emas, chunki o'z vaqtida bir necha yil avval o'g'limni aynan mana shu yo'nalishdan ketishini juda istagandim. Hattoki Westminster universitetiga IT texnologiyalar yo'nalishiga kirishga majbur ham qilganman. Ajoyib top 10likdagi kasb egasi. Lekin sekin astalik bilan o'zi ham mana shu sohaga qiziqishini bildirgan holda hozirgi kunda to'laqonli hattoki ba'zi bir o'yinlar, ya'ni o'sha dasturlash ustida o'z do'stlari bilan ishlamoqda va ajab emas, balki kelajakda qandaydir mashhur bo'ladigan o'yinlar aynan meni bolamni kompyuterida dunyo yuzini ko'rsa. Albatta, bu yaxshi, juda ham zo'r narsa. Aytsam bir savol bermoqchiman. Mana siyomkalardan bo'shab turib bir kompyuter o'yinlariga hech qiziqib ko'rganmisiz? Kompyuter vaqtingiz bor, o'yinlarni o'ynashga. Yo'q, vaqti bor lekin. Ana bor. Vaqtim bo'lgani bilan qiziqib ko'rmaganman. Bilmadim, hech bu narsaga ruju qo'ymaganman desam bo'ladi. Chunki bizda yoshligimizga kompyuterda o'yin o'ynasak, kompyuterga yaqinlashma, ko'zingni nurni olib qo'yadi yoki bo'lmasam uzoq yur, darsingni qilib o'rgatib qo'yishganda shunaqa narsa ko'rib qolganmiz. Hozirgi zamonga kelib, bu soha butun yoshlarimizni qamrab olgan desam adashmayman. To'g'ri. Va bugungi mavzuni ham biz bejizga butun bir tok-shou sifatida tomoshabinlarimiz e'tiboriga havola etmayapmiz, chunki butun dunyoni olib qaramaymiz. Mayli, bittagina davlat misolida aytaman. Xitoyda aynan kompyuter o'yinlarini yaratuvchilar, bilasizmi, yiliga qancha daromad olib kelishar ekan? 40 million dollar. Ana shu mamlakatni iqtisodiyotiga o'zlarining hissalarini qo'shishyapti. Bizda ham IT park rezidentlari aynan mana shu kompyuter o'yinlarini yaratadigan rezidentlar ham mamlakatimiz iqtisodiyotiga yaxshigina ulushni qo'shib borishyapti va bu raqamlar qanday ekanligini tok-shou davomida albatta bilib olasiz. Hozir esa ekspertlarimizga yuzlansak. Assalomu alaykum, studiyamizda xush ko'rdik. Va birinchi savolim, haqiqatdan ham o'sha xalqimizda hozir shunday bir tendensiya deylik, urf ketyaptiki, avvallari o'sha sportchilarimizni eng zo'r natijalaridan keyin mukkasiga barcha o'zini farzandini sport majmualariga olib borib, ustozlarga mana go'shi sizga, suyagi bizga deya taqdim etgan bo'lsa, tashlab kelgan bo'lsa, hozir esa IT sohasida xuddi shunday jarayon. Meni farzandim IT yo'nalishida bo'lsin va kerak bo'lsa IT ni eng talabgir yo'nalishlardan biri o'yinlar texnologiyasini yaratish bo'yicha mutaxassis bo'lsin deyishadi. Nima uchun aynan bunday tendensiya hozir yuqori darajaga ko'tarilyapti? O'zim shu sportga qaytadigan bo'lsa, yaxshi anaqa bo'ldim. Qiyoslash, yaxshi o'rtish bo'ldi, menimcha. Yaqinda Olimpiya o'yinchilar haqida aytdim, 99% umuman minus kishilikda umuman puli yo'q. Misol uchun 1% rostdan ham
sponsorlar bilan ishlab, anaqa qanaqadir katta partnerlar topmasa, asosan sportsmenlar umuman pul ishlamaydi. Havaskor sportsmen degan narsa umuman yo'q, masalan, endi bo'lishi mumkin o'zini puliga pul ketkazadigan. Salomatligini rivojlantirish. Lekin men havaskor sportsmenman, men oyiga 500 dollar pul ishlayman degan gap hayotda eshitmaganman. 500 dollar har oy ketkazaman degan gap eshitganman. Bo'lishi mumkin, ha. Lekin havaskor o'yin yaratuvchi, havaskor aytish degan narsa bor, masalan. Kunduzi bitta ish qiladi, kechqurun bor. Masalan, o'yin yaratish qoladi. Hobbi sifatida yana shug'ullanishi mumkin. Hobbi orqali million dollarga, 100 million dollarga chiqib ketgan o'yinlar bor. Masalan, kunduzi ollikka yetganlar bor, to'g'ri. Kunduzi boshqa ishda ishlagan, kechqurun o'zini xohlagan, o'zini bitta o'yinni qilgan, 3 yil, 4 yil bo'sh payti, o'sha ishdan bo'sh payti bozorga chiqazgan, million dollarga ishlagan o'sha o'yinlar. Hobbi payti uyda o'tirib. Hobbi payti million dollar sportdan odam ishlagan, nima eshitmaganman. Shunga yoki san atta hobbi sifatida. Eng katta farqim o'zi. Shu pul topgan inson bormi? Yana bitta katta muammosi sportda endi, uzr, sportsmenlar jahl chiqmasin, aytishlikka, lekin sportda qachon pul ishlaysiz? Yugura olsangiz yoki hali o'zingiz to'g'rimi? Anaqa jismoniy tomondan kuchingiz bor bo'lgungacha siz pul ishlay olasiz. Undan keyin juda qiyin. O'yinlar bor masalan, o'yin 30 yillab Tetris 83-yinchi yilda chiqqan. Yaratuvchi haligacha o'zi soqolli boboy, 75 yoshli yoki bo'lsa kerak. Qanova tangachalar, oltinchalar ketida yugurib yuradigan. Yugurib sakrab yurish kerak emas. O'sha Tetris haligacha millionlar. Mario o'sha o'yinni millionlab dollar har yili o'sha yaratuvchilarga olib keladi. Ular soqolli boboy bo'lsa ham. Shunga bitta. Hozir mana yaratuvchilarga olib keladi. Endi aytmoqchisiz, yaratuvchilarga olib keladi, deyapsiz. Chunki butun dunyoda bilamiz, ayniqsa Yevropada va Qo'shma Shtatlarida bu hammasi dokumental ravishda bo'ladi. Ya'ni odamni o'zini litsenziyasi bo'ladi, olib keladigan o'sha olib kelgan daromadni foizi, ya'ni qanchadir miqdorda odam o'ynasa, har bitta 1%dan tushganda ham siz aytgandek juda ham katta bir mablag' yig'ilishi mumkin. O'zbekistonda ham shu yo'lga qo'yilganmi? Aynan xuddi shunaqa. Bu ijodiy mulk. Misolchun IT Parkga mana bizani kompaniya o'yin yaratadi, misolchun biz IT Parkda a'zomiz, shunga bizga nafaqat ijodiy mulkimiz bor, ya'ni bizda imtiyoz bor IT Park, chunki davlatimizda, misolchun hamma davlat bilan O'zbekistonda shunaqa juda katta imtiyoz bor. O'zbekistonda o'yin chiqarsangiz, uchiga o'yin ham IT ga kiradi. Umuman soliq to'laymiz. Misolchun men hozir Estoniyada yashasam, men 24% to'layman, Gollandiyada yashasam, sochim oqarib ketadi, 58% to'layman, O'zbekistonda 0% to'layman. Shunga nafaqat o'zbek dasturchiligi bu narsa qiziq. Hozir sekin-sekin relocation degan yangi moda bor, misolchun ular o'tirishdi Yevropada, umuman yashash imkoniyati bo'lmaydi, chunki savollar juda baland. Bular sekin o'sha Gollandiyalik, men o'ylayman, xudo xolos shu narsaga biz kelishimiz kerak. Gollandiyalik bola, jonga tegib ketdi bu mamlakat deydi, shundoq o'y yaratayotgan oxirgi mana oxirgi oy qoladi-yu bozorga chiqarishdi. O'sha payt insiga mulk qachon paydo bo'ladi? O'sha narsa ommaviylashgan kuni, bozorga chiqqan kuni chiqadi. O'sha payt shunda O'zbekiston keladi. O'zbekistonniki MCJdan insiga mulk qilib chiqarsa, soliqdan ham yutadi, bizga ham anaqamizga anaqa. Shunga eng zo'r narsa O'zbekistonda yaralgan bo'lib chiqadi keyin. Albatta, chunki bu produkt, eng katta farqi o'yinlarni IT bu produkt. Produkt degani bu yashayveradi. 10 yildan keyin, 30 yildan keyin misol uchun, o'zingiz bilasiz, misol uchun bitta odam yaratgan bu produktni uni ishdan chiqarishga Steve Jobs Apple'da qayda borishgan, lekin Apple yashayverganda, shunga bu tomonlama IT mahsulotlarini kuchi bitta odamga bog'lanib qolmagan. Ertaga bundan finans tomonidan obyom oshgan sari katta-katta kompaniya chiqib ketadi. Hobbidan to professionallikkacha. Mana o'zingiz ham asosiy kasbingiz bu yo'nalish bo'lmagan. Boshida hobbi musiqa bo'lgan rostdan ham. Aytgan juda qiziq, musiqa yaratuvchilar juda ko'p studiya o'yin yaratish studiyasi asoschilari bo'lgan. Nimaga shunaqa bilmayman, lekin shunaqa elektron musiqa yaratuvchilar, sound dizaynerlar ko'pincha o'yin industriyaga kelib qoladi. Shunga aynan shu hobbi eng qiziq narsa bitta professional degan narsa yo'q-da, misol uchun kimdir uchun yiliga 10 ming dollar ham yetadi, kimdir uchun 1 million dollar. Bitta lekin o'yin yaratuvchini o'zi maqsadi, o'zi aytgancha bu narsani indi o'yin yaratuvchi deymiz. Indi degani investorsiz, hech qanaqa ko'maksiz, bo'sh paytida hobbi tarzda o'yin qiladi. Ularning maqsadi menga shuncha pul kelsa, o'zimni asosiy ish joyimdan bo'shab faqat shu narsani qilish degan narsa shunaqa. Ularda faqat shunaqa plan. Million dollar Ferrari sotib olish emas. Mana menga hayotimni necha pul kerak misol uchun. Yashashimga 10 ming dollar kerak misol uchun. Bu degani yiliga 10 ming dollar o'yindan chiqarsam, bu degani ishga bormasdan endi o'yin qilib havas o'sha professional qachon endi o'sha nima deydi, ishlab chiqargan o'yinimni yil davomida maza qilib o'ynab o'tirsam bo'ladi. Hech qayerda ishlamasdan. Men boshqa bir jihatni so'ramoqchi edim. Qachon professional bo'lasiz? Agar o'sha bugun birinchi yaratgan o'yiningizning puli
sizga ishga kirib bormasdan ikkinchi o'yin qilishga zamin yaratib bersa. Ha, bo'lsa bo'ldi, uje professionalsiz. Aha, shuning uchun har xil kimdir 100 dollar olib ketishi mumkin-da. Sizlarda ham shunday bo'ladi-ku, to'g'rimi? Qaysidir o'yin yutuqqa erishadi, qaysidir o'yin shunchaki o'sha dasturlash jarayonida qolib ketishi ham mumkin-ku. Aytmoqchimanki, rivojlanib o'ziga kerakli mablag'ni chaqirmasdan yoki kerakli o'sha insonlarni e'tiborini tortmaydigan o'yinlar bo'ladi. Albatta. 10 tadan nechtasi chiqadi? Har yili, masalan, Steam bu dunyoning eng katta bozori, o'yin, kompyuter o'yinlar hozir aytamiz, mobil o'yinlarning bozori boshqacha, men kompyuter o'yinlarni aytib beraman. Steam bozorida har yili taxminan 9000 tadan ko'p o'yin chiqadi. Ichidan 86% 10 ming dollardan kam pul ishlaydi. Lekin qolgan 10% 1 million dollardan, 100 million dollardan ishlashi mumkin. Shunga albatta o'sha 80% o'yinlar ko'pincha 10 ming dollarga bora olmaydi va xuddi kino industriyasi bo'ladimi, musiqa industriyasiga o'xshab xuddi shunaqa, masalan, ehtiyojimiz bittadan 10 ta bo'lishi mumkin, lekin musiqa industriya bilan nimasi farqi bor? Nimaga men o'yin sohasidami? O'sha bittadan o'sha qolgan 9 ta bor-ku, musiqa industriyasi 1 tiyin pul ishlamaydi. Bu yerda qolgan 9 tasi yo'q degan 10 ming dollar ishlab qo'yishi mumkin-da. Aha, demak, shu tomondan sizga qiziq. Umuman 0 ga tushib ketgan o'yinlar ko'p yo'q degan yana qanaqa va shu yo'qda O'zbekistonda juda katta ustunligi bor butun dunyoga qaraganda. Tasavvur qilingchi, mana 20% dedingiz-ku, o'sha 20% ichida nechta O'zbekistonda yaralgan o'yin bor? Afsuski tahlil yo'q, afsuski o'sha Steam bozorida foizdan aytib bera olmaysizmi? Yo'q, foizdan yo'q. Va Steam bozorida hech kim ko'rsatmaydi qaysi mamlakatdan bu o'yin chiqqanligini. Ha, ko'rsatilmaydimi? Umuman ko'rinmaydi. Lekin misol uchun Steam shu narsani ko'rsatib qo'ygan tarzda, ha, misol uchun ertaga tasavvur qilinglar, o'zgardi Steam, qatta qaysi mamlakatdan chiqqanligini ko'rsatsa, baram O'zbekiston ko'rmaysiz. Nimaga bilasizmi? O'zbekistonlik bolalar ko'pincha bu narsani investor Yevropada bo'ladi. U Yevropaning nomidan chiqadi. O'zbekistondagi jamoa qilgan bo'lsa ham Yevropaning nomidan chiqadi, o'zbek jamoa bo'lsa. Agar biz o'zimizdan reklama qilsak, shu holatda sekin o'zgartirishimiz kerak. Bu yo'q ham o'yin. Lekin to'g'ri aytasiz, pul to'lagan inson hamisha haqli bo'ladi. Istagan joydan, istagan mamlakatdan pul sotish. Shu joyda bitta informatsiya aytib ketsam, pul masalasida yana to'xtalamiz. O'tgan yili IT parkning rezidentlari tomonidan 344 million dollar eksport bo'lgan, ya'ni bu o'zining mahsulotlari o'zini xizmatlari bilan chet eldan pul kirib kelgan, ya'ni bizani sotgan narsalarimiz bo'yicha. Ular o'zlarining mehnatlarini eksport qilganlar, uni evaziga esa shuncha pul kirib kelgan. Game dev sohasi, ya'ni shu o'yin yaratish sohasi shu summani 14.5%, ya'ni 50 million dollarga yaqin summa. O'zbekiston o'yin yaratishdan o'tgan yili 50 million dollarga yaqin summani ishlab topgan. PR masalasida ozgina qiyinchiligimiz bor. Siz Xitoydan o'tib ketdingiz do'st. Xitoyda 400 milliard, biz endi 50 millionga chiqdik. Ha, menimcha ko'rsatuvning boshida raqamlar sal boshqacha bo'ldi. Bu savol zo'r bo'ldi. Bir oyda. Eng zo'r savol shu, lekin nimaga agar shunaqa katta obyomda o'yinlar chiqayotgan bo'lsa, 50 million dollar ani hazilga raqam emas, to'g'rimi? Nimaga aholi bilmaydi o'sha o'yinlar haqida? Chunki bizga mana bizani qaysi birlari ommabop bo'lib keta oladi. Mana bizani kompaniya oladi. Hamma mana shu IT parkni mana shu 10 talik eng ko'p o'sha o'yindan pul qilgan kompaniya oladigan bo'lsa, bitta kompaniya ham O'zbekistonga ishlamaydi. Biz O'zbekistonda turib, Germaniya, Fransiya, boshqa davlatlarga sotamiz. Chunki afsuski hozirgi paytda O'zbekistonda joylashgan va mahalliy bozorga ishlaydigan o'yin studiyasini men bilmayman. Asosan bular boshqa davlatlarga ishlaydi. Shuning uchun ularga reklama kerak emas. Chunki buni muammosi ular reklamaga muhtoj emas. Eng qizig'i mana bu yerda biz streamerlarimiz yaxshiroq bilishadi bilan sanmas. O'shani aytyapman. Chunki yarim soatda qancha pul ishlaganlar bilan o'tgan safar gaplashganmiz. Million o'zbek gamerlar bor. Million o'ynashi, million tonam o'ynaydi. Lekin o'zbekistonlik dasturchilar ko'proq g'arbga, boshqa davlatlarga ishlashadi. Reklamaga muhtoj emasmi shunda? Yo'q, reklamaga muhtoj emas. Investorlarga muhtoj, investorlarga barcha. Mana investor ko'pincha o'yin yaratuvchi, O'zbekistonda mahalliy o'yin yaratuvchilarni investorlar O'zbekistondan bo'lmaydi, bu dunyodan bo'ladi. Ikkinchisi, hech kimda tahlili yo'q. Bizda investorlar bormi? Mahalliy investorlar afsuski menimcha yo'q. Muammo nimada? Ikkinchi muammo. Siz investor bo'lsa, men hozir 100 ming dollar bermoqchi o'yin qilishimga. Sizni pulingiz, mana ishlab topgan pulingiz. O'zingiz o'zbek o'yinga pul tikmaysiz. Nimaga? Chunki tahlil qilsangiz hech qanaqa tahlil yo'q-da. Siz Amerika o'yinini yoki Fransiya o'yinini bilasiz. Mana mana shu o'yin 1 million dollar olib kelgan, bu o'yin 5 million dollar olib kelgan. Nega o'zimiz o'yinimizga pul tika olmaymiz? Chunki siz bilmaysiz, bozorda bu narsa oqlaydimi o'zingizmi?
dünya bazarı satsın. Çetelini horoz kan çırınızı yarabı durmayın. Millileştirirse, bu çetel bazarı da... Biznes tamamen 1 milyon dolar işleyen milli oyun bize bilmemiz. Eğer bu etseli zor bulardı. Lekan bize bilmemiz 100 milyon oyun var. 1 milyon dolar işleyen Amerika bazarı. Doğru mu? Şey, kosmik temada yok ki yani tarihi temada. Lekan... La, fantastik. Lekin milliy temada, masalan, Buxoro yoki Samarqand bo'lgan, atrof muhitda million dollar ishlagan pul o'yin bo'lmagandan keyin hech kim bu narsaga xavf o'zini pulini ana qilmaydi-ku, to'g'rimi? Shunga tekshirilgan bozorlarda, tekshirilgan mavzularda o'yin qilishadi. Misol uchun, meni o'limdan tashqari minglab yoshlar hozir shu sohaga qiziqishadi. Va sizni jamoangizga qo'shilish uchun qayerdadir o'qish kerakmi? Nimadandir voqif bo'lish kerakmi? Qanaqadir bilimi bo'lish kerakmi bazaviy? Yoki shunchaki kelib men shu sohaga qiziqaman, o'zingiz o'rgatib olinglar, sizlar bilan birga ishlayman deydigan insonlar ham bormi? Shu savolingizga bunaqasiga javob beraman. Avvalambor har bir korxonani o'ziga yarasha reglamenti bor ishga olish bo'yicha. Kimgadir qanaqadir programmada ishlash juda zo'r bo'lishi kerak, kimdir qanaqadir kursni bitirishi kerak, qanaqadir sertifikati bo'lishi kerak. Kimdadir o'sha siz aytganingizda yonib turgan ko'zi bo'lsa ham bolani o'ziga ishonib ham ishga olishadi. Bu sohada ko'pincha hozirgi paytga kelib, ya'ni oldingi savolingizga ham javob beraman. 35-40 yoshda ham ITga kirib kelgan odamlar juda ham ko'p. Bularni switcherlar deyishadi, ya'ni ishini o'sha zavodda ishlagan, boshqa ishlarda ishlab turib, hozirgi paytda IT muhandis bo'lib o'tib ketganlari soni endi SNG davlatlariga keladigan bo'lsak, hozirgi 1 milliondan oshig'i bor. Har bir korxonada imtihoni bo'ladi. Imtihonidan agar o'zi o'rganib, kursga bormasdan o'rganib o'ta olsa, ishlaydi. Bizning korxonada xuddi shunaqa mana gaplarga qo'shilaman azizlar. Bu yil 30 dan ortiq yangi xodimlar ishga oldi Is Games kompaniyamizga. Va endi diplomga menimcha uncha qattiq e'tibor yo'q. Oliy ma'lumot bo'lsa menimcha yaxshi, lekin unaqa hech qatta unaqa talab yo'q bitta ham ishimizni. Lekin har bitta xodim ikkitadan kamida bitta uzoq bilan 3ta test vazifa bajaradi. Shunga ma'lumotingiz bormi, qog'ozingiz bormi, diplomingiz bormi, zey farqi yo'q. Testdan o'ta oldingizmi? Keyingi bosqichda gaplashamiz. Shunga siz bu haqda to'liq keta olasizmi? Siz o'qituvchisiz. Test nimalardan iborat? Hozir mana savollar to'ldirib ketdimi? Har bitta sohada o'zini, masalan, rassom bo'lsangiz, rassomlik bo'yicha, dasturchi bo'lsangiz, dasturchi, lekin IT kompaniya rezyumega qarab, qog'ozga qarab ishga olmaydi. Albatta, har bitta bosqichda aytganda 3tagacha test vazifa bo'ladi. O'qituvchisiz, mana siz bu haqda nima deysiz? Endi albatta, IT kompaniyalar to'g'ri, hozirgi kunda oliy ma'lumotni prioritetini yuqori qo'ygan yo'q. Ya'ni bu IT kompaniya o'zining shaxsiy qiziqishi bo'lgandan keyin albatta bironta bu oliy ta'lim muassasasini tugatib kelgan bo'lishing shart degan narsa qo'ymaydi. Lekin uni eng yuqori prioritetda shu bo'yinagi topshiriqni berayotgan ma'lum talablari, ma'lum talablari o'ziga yarasha qaysi sohaga o'tmoqchi bo'lsa, tesirovchikmi yoki injenermi, shunga qarab turib talablarni qo'yadi va o'sha talablarni bajara olsa va o'sha ishlashi mumkin bo'ladi. Endi bu talablar qaysi kompaniyada qanaqaligini bu o'ziga yarasha e'lonlari yoki shunga o'xshagan narsalari bor va shunga qarab turib qiziqib o'rganishi kerak bo'ladi, o'rganmoqchi bo'lgan bo'ladi. Lekin albatta ko'p holatlarda IT sohasida o'qiyotgan talabalar o'zicha ishlab, qo'shimcha kurslarga borib, shunaqa rivojlanib borish kerak bo'ladi. Hozirgi nimani aytdingizki, yaxshi investor hech qachon O'zbekistondagi o'yinga pul tikmaydi dedingiz. Nimaga asoslanib shunday dedingiz? Menga juda ham qiziq, boya savollar ko'payib ketdi, chalg'ib ketdi. Da, men sal to'g'ri aytishim kerak. Ma'lumman, mahalliy investor o'zbek o'yinga tikishga qiziqadi, milliy o'yin qilishga qiziqadi. Afsuski, ma'lumot bo'lmaganligi uchun, tahlil bo'lmaganligi uchun qotti pulli investor bu narsaga o'zini pulini tikmaydi. Ishonch yo'q demoqchisiz. Da, bu men o'ylayman, mana 1 millionda PUBG o'yinchilari bor. Men o'ylayman, O'zbekiston bozori qiziqarli. Mana ko'p gapirmaylikda, mana bizda muammo bor. Muammo bor, mahalliy investor u qancha bo'lishdan qat'iy nazar puli, u investor u pul tikishga ishonch yo'q unda o'sha bizni o'yinlarimizga, bizni milliy o'yinlarga. Nimaga? Chunki endi muammo bor. Yechim sifatida nimani ko'rsata olasiz, taklif bera olasiz? Yechim sifatida ma'lumot. Endi muammoni ildizini olsak, nimaga? Chunki biz davlat ekonomikasiga qaraymiz-da, misol uchun biz bilamiz, Amerikaning o'yinchisi o'yinga 100 dollar sarf oladi, O'zbekiston o'yinchisi o'yinga 10 dollar sarf oladi, to'g'rimi? Endi shunaqa ekonomikaga qarab, oylik, o'rtacha oylikka qarab shunaqa
qanaqadir fikr keladi. Lekin unga isbotlanmagan bu fikr, shunaqa fikr bor. Chunki buni yo'l oldini olish faqatgina bitta bu tahlil. Qarash bor deb. O'yin bizning O'zbekistonda ham o'ynaydigan gamerlarni qamrab olib, ulardan so'rashimiz kerak. Necha soat o'ynaysizlar? O'rtancha oyiga necha pul ketkazasizlar? Bir xil ma'lumotlarga qarab, hozir shu studiyamizdagi gamerlardan, streamerlardan so'rab ko'raylik. Butun mamlakatni hozirgi qolmaymiz, lekin eng zo'rlari shu yerda. Mana oxirgi marta gaplashganda Yakuti 1 soat dedilar, to'g'rimi? O'zbekiston dasturchilab yaratgan va O'zbekiston gamerlari uchun yaralgan o'yinni bilasizmi? Faqat to'g'risini ayting. Yo'q, bilmasam kerak. Mana gamerlarimiz ham bilmaydi. Emotsiyalaridan kelib chiqib, menimcha xalq ham tushundi gap nimada ekanligini. Chunki xalqimiz ham demak bilmaydi-da, to'g'rimi? Lekin bittasini tushunishimiz kerak, bu yerda hozir umuman o'zbek gamerlar yerga urishgan narsa yo'q edi. Men aytmoqchiman, men o'ylayman. Biz mavjud muammoni ko'rsatyapmiz. Muammo faqatgina tahlilda. Men o'ylayman, hozir biz O'zbekiston gamerlari uchun o'yin qilsak, o'zini oqlaydi bu narsa. Kim qilish kerak bu tahlilni? Kim qilish kerak rostdan? Tahlilmi? Bu yerda mana shu industriya bizniki kimdir mas'uliyatni bo'yniga olishi kerak. Berilganini ham aytib bera olmayapsiz, tahlil qilib bering unda. Lekin biz O'zbekiston mahalliy bozoriga ishlamaganimizdan keyin bizga bu ma'lumot. Qanaqa o'yinlarimiz bor o'zi, mana milliy o'yinlarimiz, qanaqa o'yinlarimiz bor? Yo'q, milliy o'yin deganda nimani nazarda tutyapmiz? Misol uchun tarixiy bironta o'yinmi? O'zbekistonda yaratilgan o'yinlar bormi? Yurishimi? Yo'q, to'xtang. Yolg'iz gapirsam bo'ladimi? Bittasi tushunarsiz bo'lyapti. O'zbekistonda yaratilib, dunyo bozoriga sotilgan o'yinlar ko'p. O'zbekistonda yaratilib, O'zbekistonli gamerlar uchun yaratilgan o'yinlarni men bilmayman. Bu ikkita har xil savol. Farqini, farqini bilib oling. Savol gaplashamiz hozir. Ikkita mutlaqo har xil narsa gaplashamiz. Farqini bilib oling. Nimaga mutlaqo O'zbekistonda yaratilib, O'zbekiston gamerlar uchun yaratilgan o'yin u nima? Yomon o'yinmi? Shunaqa boshqacha emotsiyada gaplashamiz. Yo'q, yo'q, bu yerda boshqa. Bu yerda bilasizmi? Bu yerda mana bu narsa inobatga olinishi shart. Masalan, deylik, hozir men sizning gaplaringizni yana takrorlab, tarjima qilib berishga majburman. Jahon darajasiga yetadigan o'yinlar bu boshqa, u O'zbekistonda ishlab chiqarilgan bo'lishi ham mumkin. Hop, o'sha o'yinlarning nomini bilaylik, Laylo. Shani so'rayapman. World of Tanks degan o'yin o'ynaganmizlar, eshitganmisiz shu haqida? Qanaqa? World of Tanks. Oxirgacha gapirishga ruxsat bersanglar. U o'yinlar haqida emas gap hozir. Aynan o'zbekistonlik o'yinchi puliga sotib olib O'zbekistonda o'ynaydigan va o'zbek IT mutaxassislari tomonidan yaratilgan o'yinlar haqida. Laylo, misol uchun men oddiy tomoshabin sifatida hozir gapingizni tushunmadim. Nimaga? Tushuntiraman. O'zbekiston uchun nimaga boshqacha chiqarilish kerakdi? Butun dunyoga boshqacha. Boshqacha chiqarilish. Javob shuni tushuntirib beraman sizlarga nimagaligini. Nimaga? O'zbekistondagi odamlar boshqachami? Albatta, chunki biz 100 dollarga o'yin sotib olmaymiz. Mental tomondan, misol uchun, bizlar o'zbek xonandamiz, Amerikada kamdan-kam odam ishlaydi. Kechirasizlar, mana o'zbekistondagi o'zbek bolalarining insonlari bor. Yo'q, mana men tushuntirib beray, iltimos. Gapirishga ruxsat beraman. Masalaning gapingizdan O'zbekistondagi o'yin o'ynaydigan insonlar, o'sha bolalar bo'ladimi, yigitlar, ayollar, qizlar farqi yo'q, yoki ularning puli yo'q, yoki ularning o'sha ongi shu narsaga yetmaydi deb tushunyapman. Yokida ular biroz boshqacha, biroz lekin to'g'ri yo'ldasiz. Biroz boshqacha puli siz eshitdik. Buncha mablag'ni sarflamasligi mumkin. Marhamat, javob bering. Avvalambor dunyoda hozirgi paytda 1 milliardga yaqin o'yinchi bor, gamer. O'zbekistonda 3 millionga yaqin odam o'yin o'ynaydi. Endi tasavvur qilamiz, 1 milliardga yaqin o'yinchini asosiy qismi bu Xitoyda, AQShda va Yaponiyada. Ular o'yindagi sotib olish, ya'ni o'yinni ichida donat deyiladi, donatga rasxod qilish oladi, ya'ni o'zini mablag'larini tika oladi. Endi tasavvur qilamiz, o'zbekistonlik o'yin yaratuvchi korxona deylik, o'zini o'yinini faqat O'zbekiston auditoriyasi uchun chiqardi. Bu 3 million odam. 3 million odamdan qanchasi o'yinni ichida skinla deydi, o'yinni ichida pul sarflay oladi, qanchasi? Bitta narsa menga tushuntirib beringlar, yoki men bu narsani umuman tushunmayapman, yoki bilmadim nima. Может, я сегодня туплю. Xullas, nima farqi bor? Xo'p, O'zbekistondagi o'sha yetmayapti puli deyapsiz, boshqa. Xo'p, mana o'zi odatda mana PUBG'ni olaylik, bu alohida o'sha qaysi davlatda yaratilgan PUBG? Faqat Xitoy uchun yaratilmagan-ku. Koreya, sorry. Xo'p, Koreya uchun yaratilmagan-ku. Ular o'zlarimi, boshqalarmi? Ular butun dunyo uchun yaratilgan. Nimaga? O'zbeklar butun dunyo uchun yaratilgan. Bor shunaqa taytilimiz. Yo'q, men tushuntirib beraman. So'rayapsiz, aytmayaptilar. Juda oson, juda oson, qarang. IT korxona unga farqi yo'q hatto sotishi.
tarvuzni siz majbursiz O'zbekistonga olish, chunki tarvuzni Rossiyaga olib borish qimmatroq, to'g'rimi? Bizani IT narsamiz, biz bashda o'tirib bemalol Amerikaga sotishimiz mumkin, to'g'rimi? Bemalol. Nimaga men 3 million ta mahalliy gamerlarni bilan o'zimni bog'lashim kerak? U yerda 3 milliardta bo'lsa, to'g'rimi? Birinchi savol. Ikkinchi savol. Почему нельзя сделать одну игру для всех? Они разделяют наш базар. Есть, есть. Endi bu savolga javob. Endi bu savol. Ikkinchi savol. Nimaga dunyo o'yini va o'zbek gamerlar uchun o'yin bir xil emas? Nimaga men alohida o'yin dunyoga qilishim kerak, alohida O'zbekiston qilishim kerak? To'g'ri savol bo'ldi. Savol. Shunaqa savol. Bu narsa juda testdan o'tgan. Biz uchun Amerika uchun ko'k rang yaxshi. O'zbekiston uchun biz uchun qizil rang yaxshi bo'lib qolishi mumkin. Bu testlardan o'tadi bu narsa. Biz uchun Amerikani biz uchun bunaqa mashina yoqtiradi. O'zbekiston bosh mashinasi. Men aytmoqchiman, siz bu yerdagi gamerlar biz O'zbekiston gamer O'zbekiston uchun o'yin qilishimiz uchun biz PUBG bilan boshqa GTA'lar bilan raqobatchilarimiz bor. Boya aytganimdek, uni madaniyati, qadriyatlari, urf-odatlari kirgan bo'ladi o'yinga. Xo'p, men tushunyapman Laylo. Xo'p, o'sha o'yinni bittasini keltirib beringlar. Men hozir o'zida kirib, World of Tanks ko'ring. O'zbekchasini. Yo'q, men o'zbekchasini aytmayman, sizga. Men hozir o'zbek gamer yuragini o'zimga olishim uchun, ana qiziqtirish uchun PUBG'dan men Buxoroda qilishim kerak shu endi. Qadimiy Samarqandda qilishim kerak. Xo'pmi? Men qanaqadir farq qilishim kerak o'zimni import mahsulotdan, to'g'rimi? Va masala shundan ko'ndalang qo'yildiki, mahalliy investorlar mahalliy ishlab chiqaruvchilarga negadir pul tikishni xohlashmaydi. Bu masalani ham aytib o'tishim mumkin, chunki buni kinoindustriya misolida ko'rsatib o'taman. Bu bizni mentalitetga bog'liq deb o'ylayman. Toki bizni bir kinorejissyor bir kartinani olib, misol uchun qayergadir o'sha Kanga borib yoki qandaydir katta kinofestivalda o'rin egallab kelmagunga qadar unga hech kim pul tikmaydi. Yo'q, bizanikini ham ko'rmaydi shu kino. Borib zo'r qilib kelib, bu yerdagi kinoteatrlarni to'ldirib tashlasagina, keyin bundan pul kelar ekan. Buni butun dunyo tanidi. Demak, buniga pul tikamiz va u keyingi kartinani bizni pulimizga oladi deyiladi. Unga nisbatan chunki ishonch paydo bo'ladi. Investorlarda ham bu jarayon xuddi shunday ish olib boradi. Va bu sohani rivojlantirish yo'lida mamlakat dunyoda endi bilamiz qaysi mamlakat qanday rivojlanayotganini. O'zbekistonda qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Sohani rivojlantirish uchun aynan. Yana IT park nuqtai nazaridan gapirishim mumkin. Avvalambor Akmal aka aytib o'tdilar, bu 0% soliqlar. Keyingisi yangi avlod, o'sayotgan avlodda shu sohaga qiziqtirish uchun ishlar olib borilmoqda. Istiqbolda qanday ishlar bor? Istiqbolda o'sha chet eldan yana nomli korxonalarni O'zbekistonga jalb qilib, o'sha korxonalarni, sho'ba korxonalarini O'zbekistonda ochish va yoshli avlodlar uchun ish o'rinlari yaratish. Endi o'yin sanoatida startaperlarni qanday qo'llab-quvvatlaysiz? Bu soha mamlakatimizda aynan Akmal aka zo'r javob berdi. Startaperlar qanday qo'llab-quvvatlanadi? Dast, endi o'yin sohasi rostdan ham startap deganingiz to'g'ri, chunki bu ham IT, bir tomondan IT korxona deyishimiz mumkin. Ikkinchi tomondan biznes. Bir tomondan bular hammasi ijodkorlar, bular musiqant, rassomlar bo'lishi mumkin. Shu 5 yil oldin shu inkubator ochganmiz. 10 yarach inkubator, shu kim havaskorlar, qiziqayotgan odamlar o'sha inkubatorga kelib, 10 yarach ko'rishi mumkin. Bu bepul ishtirok etish hech qanaqa anaqa moliyalashtirish afsuski yo'q, lekin shunaqa hamjamiyat yaratilgan, har yili shu narsa o'tadi. Bu juda har yili kundan kunga shunaqa o'yin yaratuvchilik oshyapti O'zbekistonimizda qiziqib o'tgan. Eng yosh bizani ishtirokchimiz, urganchli yigitimiz 11 yosh ishida o'sha o'yin yaratib ko'rgazmaga chiqazgan. Shunga havaskorlik tomonidan o'sha darhol shu ko'rgazmalar haqida ham qo'shimcha qilib keting, o'sha xalqaro ko'rgazmalarda qatnashamizmi biz ham? Afsuski, xalqaro ko'rgazma yana bitta og'riqli nuqta bor. Siz afsuski xalqaro ko'rgazma uchun ishtirok etmaysiz, chunki bunaqa nima deydi? Ko'rgazmaga chiqarish uchun nima deydi? Qanaqadir aytaman, misol uchun milliy mahsulotlar ko'rgazmaga chiqsa bo'ladi-da, misol uchun mana qadimiy Buxoro ham, Samarqandda. Bironta ham milliy mahsulotimiz yo'qmi? Lekin afsuski, menga askarda bo'ldi, menimcha Amir Temur haqida shu narsani eshitdim. Hozir yana bitta o'yinni etdingiz, javolmanga berdi haqida menimcha, mana sekin-sekin chiqyapti, shu narsa o'zgaryapti, mana sekin-sekin shu narsa bo'yapti. Men bitta narsa, lekin nima deydi, bizani bugun gapimiz bitta joyga ketib qoldi-da, sal noto'g'ri joyga ketib qoldi. Biz ko'proq milliy mahalliy gamerlarni o'ylayapmiz-da, bizga davlat tomonidan, iqtisodiyot tomonidan umuman farqi yo'q aslida. Bu milliy o'yinmi, milliy o'yin emasmi maqsad? Mana shu industriya ko'proq o'yin qilsin, ko'proq pul ishlasin. Ana, O'zbekistondan gamer pul to'laydimi, Germaniyadan bizga farqi yo'q.
maqsad ko'proq o'yinlar ishlab chiqarsizmi? Yaxshi bo'lardi ichidan milliy o'yinlar ko'paysa, lekin bizga dollar kelib kelsiz, menimcha ziyoni yo'q biz hozir. Shunga bizning asosiy maqsadimiz bu o'zbek dunyo bo'yicha raqobatga ega o'yinlar yaratish va qo'ldan kelganicha mana shu studiyalar ko'paygan sari lekin bu birinchi muammo eksportga ishlashimiz. Lekin shu muammoga men tushunaman. Bizning g'ururimiz bor. O'zbekiston milliy o'yinlar chiqsin, milliy anaqa bo'lsa. Milliy brend. Mana bu qilmay shu narsani. Men shuning uchun eksportni kuchaytiraylu. Lekin ozgincha grant beraylumi, qanaqadir rag'batlantiraylu dasturchilarni. Nima qilib rag'batlantirishimiz kerak o'zi? Bormi shunday grantlar? Amerikani zo'r misol uchun misoli bor. Hammamiz bilamiz, hamma Gollivudga Kaliforniya chiqadi, to'g'rimi? Kaliforniyada. Georgia shtatida bor, nima qilgan Georgia shtatida aytgan. Kaliforniyada emas, bizani shtatda kino olsanglar 20% pulni qaytarib beramiz. Xarajatini. Misol uchun xuddi shu, misol uchun biz ya'ni eksklyuziv taklif bera olasiz. Ha, shunday. Biz aziz bilan biz yana bitta GTA o'yin qilmoqchimiz. 100% misol uchun Miami da bo'lish kerak, to'g'rimi bu o'yin? Lekin bizga O'zbekistonda fond bor etadi. Yo, Miami'da qilmanglar, kelishasan Toshkentda qilinglar, biz sizlarga 20% cashback qilamiz. Menimcha yomon emas ekan bu taklif deb o'ylashib boshlaymiz. Qanaqadir bizga qanaqadir motivatsiya bo'lardi. Qaray, agar shu narsa qilsak, shunaqa qiziqtirish yo'llarini topishimiz mumkin. Birinchi dasturchini ko'payish kerak. Umumiy misol uchun bozorda bir 100 ta dasturchi o'yin yaratuvchi studiyalar bo'lgandan keyin shunaqa takliflar sekin-sekin kiritsak bo'ladi. Hozir dasturchilar yetarli emas demoqchimisiz? Hozir yomon emas, bizda bir rasmiy IT partda 20 ta studiya menimcha bor, 20 tadan. Undan tashqari norasmiy deyishimiz mumkin. Norasmiy deganimiz freelance qilishadi yoshlar, misol uchun onlayn ishlashi mumkin. Hamma ham MCC osha firma ochmaganlar ham bor. Hamkorliklar bo'ladimi? Masalan, bir paytlar men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Rossiyadan kelgan masalan osha IT texnologiyalar mutaxassislari kelib juda ham ko'p sohalarni rivojlantirishga harakat qilishdi. O'yinlar sohasida ham shunaqa bo'ladimi? Albatta, mana bizning sujetimiz shundan juda katta foyda olgan, chunki osha Rossiyadan juda 10 yil, 15 yil tajribali mutaxassislar hozir bizning sujetimizda ishlaydi. Bu juda katta yutuq. O'zi hozir zo'r payt aslida investorlar uchun O'zbekistonda yaqinda Amerikada 20 soha endi rivojlanyapti. Ha, bir tomondan ikkinchi bir tomondan. Yesh hali butunlay qamrab olinmadi. Amerikada hozir Amerikaning o'zida 20 mingta zo'r mutaxassislarni hozir ishdan bo'shatib yuborishgan. Ko'p studiyalar afsuski yopilib ketdi. Noto'g'ri finans tomonida ishlashgani uchun o'sha yerdagi hozir juda iqtidorli yigitlarni va yigit-qizlarni mashqga jalb qilishimiz mumkin. Paytimiz zo'r hozir. Masalan, imtiyozlar mana shu sog'liqli kam shunaqa deb ularni bir yoki qiziqtirishimiz mumkin. Yozor payt va bu chet el fuqarolariga ham xuddi shunday ya'ni individual agar freelancer bo'lsangiz, IT park rezident maqomiga ega bo'lishingiz mumkin. Grantlar haqida ham gap bo'ldi. President Tech Award degan konkursimiz bor. 5 ta yo'nalish bo'yicha 150 ming dollargacha finansirovaniya olish mumkin agar konkursdan o'tsa. Ya'ni bularning orasida game dev sohasi ham bor. Studiyadagi mehmonlarimizga savol bermoqchi edim, yigitlar, chunki siz o'ynaydigan ma'lum bir qanaqadir o'yinlar bor. Talablar haqida so'ramoqchiman, chunki sizlar yaratasizlar, talab bulardan kelib chiqadi. Asosiy talab o'sha o'yinni sevadigan insonlar, geymerlar tomonidan. O'yin zo'r bo'lishi uchun qanday talablar bo'lishi kerak? Ichida nimalar bo'lishi kerakki, O'zbekistonda mana yaratayotgan, yigitlar ishlayotgan o'sha o'yin dasturlari zo'r bo'lishi kerak. Nimalar ichida bo'lsa, siz o'ynaysiz shu o'yin. Yana qiziqarli bo'lish kerak-da o'yin o'ynashingiz uchun. Milliy o'yin bor, ularga publika kerak bo'lsa kerak, chunki bitta o'yinni bitta odam o'ynagani bilan bitta o'yinni millionta odam o'ynaganining farqi bor. Real bo'lish kerakmi? Suratlar jonli bo'lish kerakmi? Grafika. Bir xil fikrlayapmiz. To'g'ri aytyaptilar, har bitta odamning o'zini shaxsiy intereslari bor. Hammaga ham bitta o'yin yoqishi mumkin yoki yoqmasligi mumkin emas, lekin men o'ylashim bo'yicha birinchi bo'lib bu jamoaviy o'yin bo'lishi kerak. To'y solo o'yin, bitta odam o'ynaydigan o'yinlar yaxshi, lekin ko'plar o'ynamaydi, chunki jamoa bilan birgalikda o'rtoqlaringiz chaqirasiz, o'rtoqlaringiz keyin boshqa o'rtoqlarni chaqiradi, ikkita shunaqa connection bo'lib. Ikkinchisi bu strategik o'yin bo'lishi kerak. Nimaga? Просто yugurib yurib hech nima qilmasdan bu qiziqarli emas, qanaqadir strategiya bo'lishi kerak. To'y jamoa, strategiya, grafikada har doim grafika yaxshi bo'lishi kerak. Uchinchisi nimadirni qidirish. To'y siz oddiy odam bo'lib tirilasiz yoki oddiy heroy bo'lib tirilasiz, i siz o'sha heroyingizni o'yin mahali ko'tarib kuchaytirish. Demak, bosqichma-bosqich. Bosqichma-bosqich o'yin mahali siz ko'tarishligingiz kerak deb o'ylayman. Shu
eng главный narsalar. Men shu o'zim savol berish, yaratuvchi emasmi? Juda zo'r savol bo'ldi. Shuncha zo'r o'yinlar bor, aynan first person shooter deymiz-a, to'g'rimi? Overwatch bor, Valorant bor, juda ko'p. Aynan nimaga PUBG shunaqa o'zbeklarning eng sevimli o'yini bo'lib qolgan? Nimaga shunaqa bo'lib qoldi? Soqqasi zo'r ekan aka. 1 million daromad topish imkoniyati. Yo'q, 1 million ta odam PUBG Mobile o'ynashadi misol uchun. Nimaga shunaqa? Nima deb o'ylaysiz? Menga juda qiziq o'zimga shaxsan. Bizga ham qiziq Yakudzani fikrlarini eshitish. Menimcha blogerlar ko'targan bu o'yinni. Qanaqa desam, streamerlar o'ynashni boshlaganda streamerlar publikani, auditoriyani tortadi o'yinga. Aytasiz, O'zbekistonda masalan platijaspособni odamlar kam deysiz. O'shaning uchun ham investorlar kam, o'zbek o'yinlarga, mahalliy o'yinlarga tikadigan odamlar kam. Lekin PUBG ning o'zida O'zbekistonda 10 million dollar oyiga aylandi. O'yin valyutasini ichida. 10 million dollar bu degani har doim mahalliy investorlar shu bizani o'yinlarimizga nimaga pul tikishmaydi, chunki ular o'zini pulini oqlamaydi deb o'ylashadi. Lekin-da agarda uni rivojlantirib, keyin bu yerdan streamerlarni, blogerlarni tortib, o'yinni qiziqtirsa auditoriyasiga, keyin-da o'yin rivojlanishni boshlaydi. Demak, reklamaga muhtoj ekanda, to'g'rimi? Lubboy o'yin reklamaga muhtoj. Mana yuqorida reklamaga muhtoj emas, investorga muhtoj. Reklamaga, brendga muhtoj. Blogerlar haqida aytdingiz, blogerlar haqida, lekin xuddi shu yonida Fortnite bordi, to'g'rimi? Nimaga Fortnite emas, PUBG bo'ldi? Kelasan bir xil o'yinda nima qilasan? Undan tashqari stand-offni ham. Aynan O'zbekistonda. Xo'shsak. Lekin to'g'risini bilmadim nimaga. Fortnite streamerlarni ham bilmayman-da O'zbekistonda misol uchun. Bu yerda 2020-yilga qarash kerak. Nimaga PUBG bo'lgan? Chunki PUBG shunaqa moment yaralib topga chiqqanki, o'zi 2018-yil 7-avgust ochilishi bo'lgan. Esimda bor, Simurg qorong'oxida bo'lganman. Bolalar bilan ochilishi bilan birinchi bo'lib kirganmiz. Chunki juda ham katta anons bo'lgan, lekin hech kim ko'plar bilmagan. Endi biz o'ynab yurgan bolalar bilardi. Keyin karantin boshlandi. Karantin boshlanganda hamma uyda o'tirdi. Ish yo'q, boshqa narsa yo'q, hamma nima qiladi? Telefonga kirib o'yinini o'ynaydi. Ana o'shanda PUBG, hammada kompyuter yo'q, to'g'ri. Hamma 2000-3000 dollar kompyuter yetib sotib olib o'ynamaydi. Lekin telefon hammada bor. PUBG shunchaki aqlli ish qilganki, grafikasini oddiy aholi telefon, oddiy pastki telefonlarga ham dostupli qilgan. Mobil odam, mobil o'yin qilgan, telefon hammada bor, grafika katta kerak emas, iPhone 15 Pro Max ham kerak emas, hamma kirib qiziqib o'ynashni boshlagan. Bir o'zi sekin boshlangan u narsa, oldin ham shohruz boshlaganida 3000, 4000, 5000 ta odam bittada ko'rmaydi. Kam-kam odam ko'rardi, Telegramda 300 ta podpishik bo'lardi. Lekin uje o'yinini boshlab, odamlarni qiziqtirgandan keyin boshqa odamlarning o'rtoqlari karantin ish yo'q, hamma mazza qilib nima qiladi? Kunini o'yinda o'tkazadi. Karantin mahalli PUBG chiqqani uchun juda ham katta uspexga erishgan deb o'ylayman. Demak, kerakli vaqtda, kerakli joyda bo'lgani uchun. Sizni studiyangiz yaratgan o'yinlarda ham daromad qilish yuqorimi? Imkoniyati bormi? Albatta, bizning studiyalar o'sha ishlayotgan o'yinlarimiz ancha daromad olib kelishadi. Bir narsa tushunish kerak, o'yin yaratish bizning sohada bitta Toshkentda bo'lmaydi. 4-5 ta partnyorlar bor boshqa mamlakatlarda ham. Misol uchun biz o'yinni, misol uchun o'yinda 10 ta xona bo'lsa, bitta xona biz qilamiz, bitta hamkorlik formatida bo'ladi. Va ikkinchisi, o'yinlarimiz ko'proq hozir aynan boshqa mamlakatlarga mo'ljallangan. Mana biz hozir o'sha o'yinlar haqida, ya'ni hobbidan professionallik darajasiga ko'tarila olgan milliy o'yin sanoatini rivojlantirish istiqbollariga to'xtalib o'tdik. Juda ham fikrlar rang-barang berildi, hattoki ba'zi bir joylarda bahslashishga ham to'g'ri keldi. O'zbekistonga bu yo'nalish nima berdi degan, nima bera oladi degan savolga hurmatli hamkasblar, biz javob bera oldikmi tomoshabinlarimiz uchun, nima deb o'ylaysiz? Bir narsani angladimki, O'zbekistonda o'yin sanoatini rivojlantirish mamlakat uchun juda ham muhim ahamiyatga ega ekanligini angladim. Bu sohani faqat iqtisodiy o'sish, yangi ish o'rinlarini yaratish uchun ham imkoniyatlar yaratishini bildim. Barchamiz vatanparvar bo'lishimizni juda istagan bo'lardim. Hatto mana shu o'yinlar jihatida ham, chunki yaqinda mashinalarga qiziqish bildirganimda Xitoy bozorini ozmuncha o'rganishga to'g'ri keldi, aynan o'sha mashina sozlik yuzasidan va ular o'zlari uchun mana bir marka bora, o'zlari uchun ana shu avtomobilni boshqacharoq ishlab chiqarishar ekan. Xitoyni bozori uchun, ya'ni uni qulayliklari, uni afzalliklari Xitoy bozori uchun ko'proq bo'lar ekan. O'zlarimiz uchun ishlab chiqqanimiz
bizga qulaylik keltirishi kerak. Biz o'zimiz foydalanamiz-ku deyshti. Va faqat o'zimiznikini tanlashimiz uchun. Ha, shunday deyshti. Ya'ni kim boshqa bozorlarga chiqaradigan Xitoy avtomobillaridagi qulay aynan o'sha qulayliklar u avtomobillarda yo'q ekan. Agar istasangiz, faqat shu Xitoyniki Xitoyda qolishi kerak degan fikr eshitdim. Lekin aynan mana shundan menda boshqacha bir fikr tug'ildiki, demak biz farzandlarimizni yoshligidan boshlab ana shu vatanparvarlik ruhida tarbiya qilib borishimiz kerak. Nafaqat o'zimizni ovqat, o'zimizni dori-darmon, o'zimizni kiyim-kechak, balki hattoki o'zimizda yaratilayotgan o'yinlarga ham boshqacha e'tibor bilan qarashsa, o'zlarini fikrlarini shu tomonga yo'naltirishsa, balki bu ham qachonlardir ana shu bolalar sevgan PUBG miqyosiga chiqar. Nima deysizlar? Albatta, to'g'ri aytasiz. Bugungi mavzumiz barcha tomoshabinlarimiz uchun manfaatli bo'ldi degan umiddamiz. Yana ko'rishguncha.